qolganlar qayerda? Ziyoratga ketishdi. Uyda bukum qoldimi? Yo'q. Hammaligi ketishdi. Uyda men, siz, Iro. Yig'ishtir tomoshangni. Tushunyapsanmi? Yig'ishtirgin tomoshangni. Shunchalik mehribon ekansan. Shunchalik mehribon ekansan. Qizimiz tirikligida qilsang bo'lmaysimi shu mehribonligingni? Bechora. Kinayim. Faqat nonushtasini qilib berardi qizimizni. Sen esa ertalabdan kechgacha men bilan urush qilish bahonasidan o'tmasding. Mana shu mehribonchiligingni o'sha vaqt qilishing kerak edi. Nima, hammasiga men aybdormanmi? Ha. Sen aybing hammasi. Sen o'ldirding meni qizimni. Og'zingizga qarab gapiring. Nima men xohlabmanmi shunaqa bo'lishini? Ey. Menga qara. Qonimni qaynatmagan. Agar bitta xonaga qamalib olsam, hech kim bilmaydi aybimni deb o'ylayapsanmi? Dardim o'zimga yetadi. Qanchalik qiynalayotganimni bilmayapsizmi? Nima men xohladim shunaqa bo'lishini? Qizimiz o'lishini xohlabmanmi? Men bunday bo'lishini xohlamagandim, Zafar aka. Lekin shunaqa bo'ldi. To'g'rimi? Shunaqa bo'ldi degan. Xohlamagan bo'lsang ham, lekin qilding mana shu ishni. O'zingni xohlamagan meni yonimda. Mana shu internetga 120 marta emas, 2 marta kirganingda mana shunaqa bo'lmasdi, tushundingmi? Nima topding? O'sha qiliqlaring bilan. Sen aybdorsan hammasiga. Siz ham ozgina oilaga vaqt ajratganingizda shunaqa bo'lmasdi. Menga qara, bo'ldi qilgin. Men aybdor emasman, sen aybdorsan. Men seni hech qachon kechirmayman shu qilgan ishing uchun.